Tug'ish. Tug'ish bu normal fiziologik jarayon bo'lib, unda bachadonda tabiiy tug'ish yo'llari orqali homila, homila oldi suvlari va yo'ldoshning itarib chiqarilishi tushuniladi. Odatda tug'ish homilador bo'lgan oydan boshlab 10 akshorlik oyi yoki 280 kun oxirgi xayz ko'rishning birinchi kunidan boshlab u yoki bu tomonga 2 haftagacha surilishi mumkin. Yoki 38-40 haftadan so'ng sodir bo'ladi. Bu davrga kelib homila yetuk bo'lib, bemalol bachadondan tashqi muhitga yashay oladi. Bunday tug'ish o'z vaqtida bo'lgan tabiiy tug'ish deb ataladi. Agar tug'ish 28-chi haftadan 37-chi haftagacha sodir bo'lsa, bunday tug'ish muddatdan oldin tug'ish deb ataladi. Agar homiladorlik 42 haftadan oshib ketsa, bunda muddatdan o'tib ketgan homiladorlik hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Obuna bo'lishni unutmang.